Yurtimizda oliy ma'lumotli bo'lish istagidagi yoshlar talaygina, ammo ularning ayrimlari qaysi oliygohga o'qishga kirish, kelajakda qaysi kasbni tanlashda biroz qiynalishadi. Bu borada esa Target Education o'quv markazi sizga yordam beradi. Ushbu o'quv markazi tomonidan ishlab chiqilgan yangi zamonaviy loyiha eng nufuzli oliy o'quv yurtlarida o'qish va yetuk kasb mutaxassisi bo'lish imkoniyatini beradi. Assalomu alaykum, men ismim Muhammad Qodir, men viloyatdan kelib, abituriyent kino programmasi bo'yicha o'qiyapman. Bu yerda matematika, ingliz tili, minimonika darslari boshlandi. Bu darslar juda ham chiroyli va mukammal darslar o'tilyapti. Sizlarni ham bizning jamoamizga qo'shilishga taklif qilaman. Assalomu alaykum, men ismim Shamshod. Target abituriyent kino dasturini hozir Education Center'da o'qiyapmiz. Darslar juda qiziq, juda zo'r. Aynan Lolor Mirzoqova mnemonika darslari zo'r. Bu mnemonika deganda aslida nimani aytsa bo'ladi? Bu aqlingizni chaqlaydi. Super chip deydi miyada. U zo'r. Masalan, hafta kunlari eslab qolish, qaysi yilda qaysi oy eslab qolish, bu juda zo'r. Darsdan masalan, hammaga har xil bo'lishi mumkin, hamma har xil educationlarni ko'rib chiqqan. Lekin darslar zo'r, o'qituvchilar zo'r bitta. Ikkinchi dars bo'lganda xursandman. Menga yoqdi. Здравствуйте, меня зовут Жасмина. Я пришла учиться по программе Абитуриент 2.0. Тут проходили уроки математика, английский и мнемоника. Мне понравился урок мнемоники, так как там интересно. И предлагаю всем прийти и поучиться по этой программе. Меня зовут Фахриддинов Наджмиддин. Я в Абитуриент 2.0 программе ищет Таргет оқу марказыге келдим. Ва бу ерда оқишга қизиқиш билдириб, ҳозир оқияпман, уже икинчи кун. Бизда математика, инглиз тили, мнемоника дарслари ўтилди шу кунгача. Мнемоника дарси менга ёқди. Мнемоника дарсда қанақа эслаб қолиш, анақа қобилиятлари ўрғатилади. Shakllantiriladi. Bu hayotda juda ham kerak bo'lar ekan. Sizlarga ham shu Abituriyent 2.0 programmasini maslahat berib qolaman. Assalomu alaykum hammaga. Men Mahmadqul Ramazon. Target Education'ga kelganimga 1 hafta bo'ldi. 1 haftadan ichida bergan nima dedi? Motivatsiyalar zo'r bo'ldi. Minimonikada misol uchun matematika qiyin degan narsa yo'q. Yoki masalan fizika qiyin degan narsani olib tashlaysizlar. Obshi yo'q bo'lib ketadi. Sizlarda oson degan ko'nikma paydo bo'ladi. Targetga kelinglar, Abituriyent 2.0 da qatnashinglar va xohlagan institutingizga kira olasizlar. Abituriyent 2.0 programmasida qatnashmoqman. Menga bu juda ham yoqdi. Ayniqsa institutga tayyorlash, motivatsiya, ish topish hammasi zo'r ekan. Lekin har bitta sohaga minimonika juda ham kerak ekan. Men buni birdan botga kelib, angliskidan so'z yodlash uchun, aql solish uchun ham kerak ekan. Matematikada qiyin misollarni ishlashga minimonika kerak ekan. Lola opaga men kattakon rahmat aytmoqchiman. 2-3 dars bo'yicha menga bergan bilimlar juda ham ko'p bo'ldi. Menga juda ham yaxshi motivatsiya berdilar. Hammanglarni taklif qilaman bu Abituriyent 2 programmasiga. Ishoninglar. Assalomu alaykum. Men ismim Fozilov Muhammadjon. Men Abituriyent 2.0 loyihasida o'qishni boshladim va mana shu o'tgan vaqt davomida barcha darslarimiz a'lo darajada ketmoqda va mana shu Abituriyent 2.0 loyihasidagi barcha fanlardan келіп, сіздер хам оқушыларыңды тавсия қыламын. Сам біздің жамаға қошылың. Привет, меня зовут Илдашева Джанат. Я уже здесь учусь 2 дня, и мне за этот срок очень все понравилось. Советую вам приходить. Спасибо. Мен Сайдали Абитуриент 2.0 лойхасы қатнашысыман. Келгенімге 5 күн болды, ва өзімге ішіншім янады ошты, ва бізлерге минимоника, ингіліс тілі, математика, тренинг бизнеслер өтмоқта. Ва minimonika darslar o'zimga ishonchimni yanada ortdi. Siz ham bizning jamoamizga qo'shiling. Eng nufuzli oliygohlarga kirishni istagan va kelajakda o'z biznesini to'g'ri yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan yoshlar uchun Abituriyent 2.0 loyihasi eng to'g'ri tanlov. Bu loyiha orqali jamiyatimizda yetuk va salohiyatli kadrlar yetishib chiqishiga ishonaman. Abituriyent 2.0 eng to'g'ri tanlov.